Teri kasalliklari bo'yicha, allergiklar toshmalar hamda allergik astmalar bo'yicha, siydik tutolmaslik, psoriaz, bunga o'xshagan kasalliklar bo'yicha o'zimni mualliflik лечения mni mana shu toshkentlik qizimizda biz 3 oy oldin o'tkazgan edik. Hozir bugungi kunda o'zini yaqinlari bilan kelgan. Ularda ham shu psoriaz kasalligi bor. Bu qiz psoriaz kasalligi bilan og'rigan, ancha yillar davolangan. Natijasini o'zlaridan eshitamiz. Man Nafosatepadan 3 oy oldin авторский лечения larni oluvdim psoriazga. Bu kasallik bilan 13 yoshimdan beri, to'g'risi, kurashib kelyapman. Toshkentdagi hamma nomi chiqqan doktorlardan лечение oldim, professorlargacha bordim. Lekin natijasi bunaqa bo'lmadi. Man kutgandek bo'lmas edi. To'g'ri, ma'lum bir muddatga ketardi, lekin yana boshqa joylarimdan chiqib kelardi. Endi man ko'p tug'ganimga, ketma-ket tug'ganimga bu safar вообще immunitetim tushib ketibdi. To'g'risi, avjiga chiqib ketdi psoriaz kasalligi. Keyin Nafosatepani лечения larini oldim. Xudoga shukur, результат i вообще bomba. Zo'r bo'lgani uchun Toshkentdagi yaqinlarimni ham yig'ib olib keldim. Psoriaz bilan og'rinadigan yaqinlarim bor edi. Hozirgi payt ekologiya yomonligi uchun yoshlarimizda ham ko'p tarqab ketyapti bu kasallik. Ularni ham olib keldim. Xudo xohlasa, sizlarga допуск larini qo'yib beraman. Результат i man kutganimdan ham zo'r. Yaxshiyam uchratgan ekanman. Alloh shifo Allohim bersin. sizni sababchi qilganidan juda ham xursandman. Agar sizlar ham psoriaz bilan og'rimayotgan bo'lsanglar, hech ham ikkilanmasdan Nafosatepaga kelib, лечение olishinglarni tavsiya qilaman.